yaşdan yaşnab yuraman. Mağrur qadam taşnab yuraman. Dünyada en tabarruk insan. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarım gözlerin yok payı. Yoningizga yugray chopay. Keling bir bor bag'rimga bossay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor. Aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar surayman takror. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam. Sizlarda mehribor dadam. Kamtar dadam, xoksor dadam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Dadasi.